bozoriga tashrif buyurdik. Mana shu yerdan qisqa video lavhalar qildik. Hozir mana shu video lavhalarni sizlarga taqdim qilamiz. Marhamat, ko'ringizlar. Bu yerda asosan ishlatilgan bu narsalar sotiladi. Ularni hammasini narxini so'rab yotmadik, chunki vaqtimiz ham yetmaydi. Chunki narsalar juda ko'p. Hozir qo'ldan kelgancha faqat yo'ldagi syomka qilib o'tdik, shuni sizlarga havola etamiz. Azizlar, kimda kim bilmasa, o'sha Kesh bozorini to'g'risida qarama-qarshi tarafida joylashgan juma va yakshanba kunlari bo'ladi. Bemalol kelib tomosha qilib, ko'ngilingizga yoqqan narsalardan xarid qilishingiz mumkin. Bugungi kunimiz chiqdi. Birodarlar, mana shu yerda bozorda nimaiki bo'lsa, hammasini kelishgan narxda tortishib bemalol olishlaringiz mumkin. Chunki bu yerda har xil mingdan ziyod turdagi narsalar sotilyapti. Bari bu, ya'ni ishlatilgan yoki hunarmandlar tomonidan tayyorlab berilgan narsalar. Bemalol kelib tortishib savdo qilishlaringiz mumkin. Mana shu ko'chalarga ham ko'rib turganingizdek juda uzoq bemalol aylanib tomosha qilib olishlaringiz mumkin. Nimaiki istasangiz topiladi hammasi. Mana video kamera 450 ming so'm ekan o'zbek pulida. Perforator qanchadi? Qanchaga? 450. Haydikida u. İki yüz ming arzona, 350. Buyurun. Telefoncha qilgan. Yaxshi. Chamadonga bo'ramda paranlar bizlar. Abzanka nechi pul? Abzanka 200 ming. Siznikimi? Amotkasi ketgan aka. Ha, amotkasi ketgan. Shuncha. Shunga hayron qoldim. Amotka uğratgan ham bu. Kabillada. Betoncha chiqmabdi, ko'rmayapman hech betoncha. Ha? Shuni aytaman, tunni ko'rdik uni. Bu telefon bozorda. Betoncha. Nechi pul ekan betoncha? Qancha? 30 aka 30. Ya buni kelishtirib bering-da. Kelishtiramiz aka. 28 ga beraman aka. Ya 2000 so'm nima bo'ladi? Sizga olib bermaydi. Shu katta bo'lgan har qimmat bo'laygan-da. Pechka. Ayda.
Trillik ketadi. Assalomu alaykum. Nechi pul bu pechka? 300 ming. Bege chakyo, bekka. Haydi, chakyo-da, moshin. Gaz balonlar qara. Gaz nechi pul aka? 180 ming. Gaz 180 ming. Ez. O'ting. Bunaqa yo'q ha. Shu mantiqadan so'rachi. Nima? Ha? Ha, shu so'radi. 90 ming. Nechi puldi bu, opajon? 200 so'm. Uydoli, ona azon. Azon keladi. Bitumchalar qanchada? 90 ming bo'lishimi? 80 bo'lishi, 70 bo'lmaydimi bu atrof? Qo'llar qancha? Endi mana hozir mana qarang, mana endi shahriga ham xudoga shukur-da, Azamat aka mana biz ham bizga chiqdik. Buni xudoning taolo arzini so'rgan birini desin. Bu mangalchi. 65. Ha, hamma bu. Qozon kimdan ekan? Buni bolgarkalab tashashibdi-yu qozonni. Nechi pul bo'lsa? Olamdan qara. To'plasang kuchli. Конечно. Azizlar, mana bu o'choq oldik. Ro'zg'orbop o'choq. O'zimiz uchun. Mana o'choqni narxi 200 ming deyishyapti. 150 mingga olishdik. Endi bu yog' betoncha, mana qadimgi yog' betonchalar. Buni biz 25 ming so'mga oldik. Mana shunday o'choqlar, qozonlar chiqqan har xil narxda. Endi hunarmandlar olib chiqishyapti. Kimga nima kerak bo'lsa bemalol so'rashi mumkin. Mana shu o'choqni mana shu yigitdan oldik. Mana shu yigitdan o'choqni oldik. Mana 200 ming degdi, 150 mingga oldik. Endi mana shopirimiz ham keldi. Mana shopirimiz bilan ketamiz mana. Endi